This is Duke University. Welcome you on behalf of the American Grand Strategy Program. I want to tell you a little bit about her story. She was a very successful businesswoman in China and rose to some prominence in the party structure inside China. But from that vantage point was speaking on behalf of the Uyghur people and eventually ran afoul of the government and was put in jail. Thank you. So if you could just again provide maybe like the background of like I said, the transition from like the Uyghur people, like how did this all begin? How did they start? Maybe describing some of the atrocities or ways that the Chinese have behaved towards the Uyghur people. Xitay hökuməti bizni gələn vaxtda bizə aid yaxşı hüquqlar verdiğini, özümüzdən təqdirimizni özümüz belgiləydiğimizni, həm bizni bəxtli qıldığını, həm özümüzdən bütün mədəniyyətimiz, örf-adətimiz, özümüzdən dini bilən özümüzdən tərəqqi qilishimizə imkaniyyət hazırlab qıldığını, həm əndəkin yer astı, yer üstü baylıqlarımızı özümüzdən bir tərəf qıldığımız həqiqətən yaxşı. Biz razı bo'lib qonunlarni avtonom rayon deganda ashunaq bir qonunni berib bizga yaxshi muomala qildi. Bo'libmi o'zinglarning taqdirini o'zinglar belgilaysizlar, rahbarlaringlardan tortib hamma xizmatchilaringlar hammasi o'zinglardan bo'ladi dedi. China gave our people promises such as self-determination. However, in the 60 years since 1949, we have lost the right to speak freely, the right to preserve our culture, and the right to practice our religion. We have lost the right to prosper as a people, the right to gain an education in our own language. Aşındaq dedi. Degəndən ki, biz Uyğurlarına aid xoş olduq. Yəni o vaxtda 2% Xitay xalqı vardı. Hətta Xitay hökumətinin özünün qanununda, hətta köçmənlər yötkəş məsələsini yerlik xalqının hüququna əsasən, yerlik ekologiyanın ki tanışığı asasen aslında ekilimizde geçken Uyghur halkı bununla işlendi. Lakin bundaq olmadı. Şu Uygurlarga avtonom rayon berip bo'lgandan keyin u dastlabki bizning uylarimiz bo'lib, uylarni supurib, bizni davolab, bizga yaxshi muomala qilgan muomala birdan o'zgarib, bizning odamlarimizni tutishga, bostirishga, o'lim jazosi hukm qilishga, hatto xizmatlarimizdan qo'g'lab chiqarishga boshladi. O özü bəgən yaxşı siyasət deyənin onu bir qağaz yüzüdə anlap qaldığımız var. Biz o siyasətin birinin mi icra olduğunu görmədik. Şu vaxtda da 2% Xitay xalqı vardı. Hazır milyonluğan Xitay xalqını əkirib bu yerə tökdü. O tökülgənin sırtında ekologiya deyən. The Chinese government demolished our ancient cities, in particular the ancient city of Kashgar, which was a hub of Uyghur culture and cradle of Uyghur civilization. In fact, one massacre after another defines the Chinese Communist rule in East Turkestan. Simply put, the marginalized of China do not have a voice in CCP's vision for China. Günçülük bozuldu, şundaq güzel taq deryalarımız, hatta deryalar kurup ketdi, Uygurlarning ki iş o'rnidan tortib, Uygurlarning ma'rif ki yüzünüşü, taraqqiy qilishi, o'z urf odatini taraqqiy qildirishi hammasi butunlay yo'qoldi. Bugungi kunlarda yer astı baylığımız, yer üstü baylığımız, özümüzdeki makanımız oturaqlashish mayaqda turib tursin. Hatta şu yer astı baylığımız, yer üstü baylığımızı içip Xitay ülkeleriga milyarlab pul tepib ektivatkan Xitay hökumetinin aşının işçi xizmetçiligiga erişishmi huquqimiz yo'q. Biz Xitaylar, Uygurlar %86% dehqon bo'lamiz. Özümüzden örf odatimizda dehqonchilikni taraqqiy qilgan. Dehqonlarimizning yer, munbat yer, suv hamma narsani Bintvan degan ko'chman Xitoy askarlariga tortib berdi. Dehqonlarni namratlashib, divanlashib, puldan ayrilgandan keyin ma'rifdan ayriladi ekan, aqldan ayriladi ekan, hammadan ayriladi ekan, intayin yomon ahvol qoldi. Endi hozir Uyg'urlarni terrorist, bölgünçi, o'g'ri, zaharlik chekimchi, qoloq,
mundaq bir millat, biz bu yavayi bir qaloq bir millatni adamga aylantiryapmiz. Biz ularning och qolgan namrat bir xalqqa biz beqivyapmiz deb dunyoga e'lon qilyapmiz. Hozir biz Xitoylar mu necha ming yillik tarixga ega shunday go'zal madaniyati va buni e'tirof qilamiz. Lekin Xitoy bizni e'tirof qilmay mumkin emas. Bizning xuddi Xitoyga o'xshash necha ming yillik tariximiz va o'zimiz ijod qilgan yezigimiz va tilimiz va chiroyimiz va o'xshamaydigan. Uningdan keyin san'atlarimiz va bizning tomoq madaniyatimiz va bizning tasavvur qilsiz. Biz chunki buddist vaqtidagi madaniyatimiz ajoyib madaniyat. Uningdan keyin shaman dinidagi madaniyatimiz, uningdan keyin xristiandir, ma'nodir, har bir madaniyatda kirgan dinga kirgan vaqtlardagi mo'l madaniyatga ega bir nihoyatda ustun saviyali bir millat biz. Shuning uchun bizning o'sha madaniyatimizni amaliyotda ibtidoiy millatdan tuvan qaloqlashtirib, butunlay vayron qilgan Xitoy hukumatining siyosati bo'ldi. Mesela biz besivaqa vaqtida degan vaqtda 2% ko'chmanlar masalasini avtonom qonun qarta akirimiz degan. Hozir undaq savollar yo'q, uni gap qilgan odam qo'lga million, mush bultu 6 million Xitoyni yo'tkazdi. 10 milliondan ortiq Xitoy xalqini yo'tkab bo'ldi. Bütün ish, imtiyoz, o'rin, huquq, maktab hammasi. Endi Xitoy hukumati ko'chmanlar masalasi bu. Bultumini 6 million ko'chman ochib dunyoga e'lon bunda oshkor ochqanmaydi millionlagan ko'chmanlar. Hozir bizning qizlarimizni, bizning dehqonlarimizning yerini tatib edib majbur Xitoy o'tkinlariga tashlab ham biyaga 10 millionlab ko'chmanlarni chiqyapti. Masalan, ekologiya hozir qanday buzilyapti, daryolarimiz qanday qurib ketyapti. Mush ko'chmanlar masalasimi o'zi bergan avtonom qonuniga xilof holda hech qanday Uyg'ur xalqining surishti qilmaydi. Bular qanday yashaydi, nima qiladi debay butunlay 10 millionlagan ko'chmanlarni hozir Sharq Turkistonga yo'tkalyapti. Endi uningdan keyin oqidan Uyg'ur dehqonlarining qizlarini ishkir o'lkaga xizmatga o'rlashtiramiz degan ma'no bilan 14 yoshdan 25 yoshgacha to'y qilmagan bu bizning urf odatimizga, bizning dinimizga xilof, bizning vatanimizda minglagan, millionlagan Xitoylar kelib ishga o'rnashyapti. Bizning qizlarimizni Xitoy o'lkalariga majburiy yo'tkazib, qizlarni bermaganlar, bormaganlar milliy bo'lguncha terrorist deb turmoq tashlanadi. Endi bu million Xitoylar kelib bizning Sharq Turkistonda ishga o'rnashadi. Bizning qizlarimiz nima uchun o'zining ota-onasining qishda Sharq Turkistonda ishlamaydi degan savol chiqmadi. Biz unda savol chiqqanlarga ularni hammasini bostirdik. 240 ming qizni yo'tkab ketganligini o'zi e'lon qildi. Biz hozir qiz yo'tkash xizmatida Xitoy qiz yo'tkash xizmatida g'alaba qildik. 240 minglab qizni yo'tkazdik, ya'ni yo'tkab ketamiz dedi. Bu bizni yo'qotish, bizni assimilyatsiya qilishning eng yuqori pallaga chiqqanligi Uyg'ur xalqi mush qiz yo'tkagan masalada chiqarib ketdi. Uyg'ur qizlari, yoshlari, ota-onalar mush vaqa bilan Xitoy bilan Uyg'urning o'rtasida intayin ig'ir to'qinish chiqyapti. Ular seni yomon ko'rdi deb ularning shu millatchilik nimasini g'idiqlab qo'ygan. And the current Chinese government propaganda basically is, as you know, it's very nationalistic policy. And it's just extremely, in a way, racist toward Uyghurs and Tibetans, basically make us like demonize us. And the propaganda plays such an important role because every day when you watch Chinese news, TVs, it's Tibetans, separatists, Uyghurs, terrorists. Every day you grow up since childhood until your adult age. What do you expect? What do you think? You automatically think whether it's real or not. Or when Uyghur issue comes to your mind, you think about terrorism. When Tibetan issue comes to your mind, you think it's separatism. And the government is telling you every day, basically, oh, they're trying to separate the part of China. Oh, they're going to kill the Chinese people. They're going to do this. Of course, you feel defensive. And whenever this issue is brought up, you always stand with the Chinese government, whether or not the Chinese government's policies or approach to the Uyghur-Tibetan issue is correct or not. That's why there is little discussion of the Uyghur-Tibetan issues or sympathies toward our problems. Uyghur xalqininki madaniyati Uyghur xalqining hozirgi kishilik huquqni dafsan bo'lishi hozirgi qirg'inchiligi dunyo terrorizmining qurboni bo'ldi desa bo'ladi. Bo'libmi bu dunyo terrorizm harakati bo'lgandan keyin 9/11 vaqadan keyin biz musulmon bo'lganligimiz uchun Xitoy hukumati qanday ishlatdi? Dunyodagi endi Uyg'urlarni yo'qotish uchun dunyo terrorizm harakatini Uyg'urlarning hayotiga qiliblashtırib, Uyg'urlarni yo'qotishning quroliga aylantirib, icra qilinmagan 10 xil siyosatni mush dunyo terrorizm harakatidan keyin icra qildi. Men buni deb turaman. Endi bu shu 9/11'nin burun icra qilinmagan siyosat. Endi 2003-yildan boshlab rasmiy bizning ona tilimizni yaslidan boshlab oliy maktabgacha qo'llab chiqadi. Butunlay qo'llab chiqarib, mana hozir bizning o'zimizning uning ismini qo'shtirib, o'zimizning tilimizni ishlatish mumkin emas.
Uyghur balla özünün mektebi, özünün Şarkı Türkistan'da özünün atanısının kışıda mektep var. Başlangıç otur ali mektep var. İşkirdeki Xitay ülkelerdeki ballarını bir yere ekilip okutup, bizim Uyghur ballarını çokum biz onu okutuşumuz kirep de, 10 mınlıgan balını, küçük balalarını başlangıç mektep, otur mektep geçe, tilini, özünü, hatta örgü adetini vatandın arıp asılasiya kılış için Şinjan kılısında Xitay ülkeleri gökep geldi. Endi Xitay hükümeti Xitaylarını yürküsün, Xitay hükümeti özü kırısın, bir inak xotirjam yerlik millatlar bilan ittifoq birga o'tishni ilgari surish kerak edi. Endi o'ldirish, tutish, etish, yo'qotish, assimilyatsiya qilish beshini birlashtirmoqda. Shuning uchun Uyg'urlar Xitoy hukumati o'zining bergan qonunni ijro qilmay, Uyg'ur xalqini yo'qotish siyosati bo'lganligi uchun Uyg'urlarni qarshi chiqyotidi, Uyg'urlarni bo'linib chiqimiz deyotidi, Uyg'urlarni o'zimizning taqdirimizni o'zimiz belgilaymiz deyotidi. Hozirgi namoyish, qarshilashish, ölüm cezası hüküm kılış, öz ara uruşuş, şu Xitay hükümetinin bizge sağlayan siyasetinin turaksızlığından bulup kep çıkardı. Could you speak a little bit to your personal experience as a political prisoner? Ben memleketlik siyasi kengaş heyettim, hem üzerine ait iktisadi cihetten yükselgen Xitay hükümeti bunu yol koyğama. Yani bir kısım adamların aldığı beyişiga, terak kılışıga, yani şu bir kısım adamların ordunu götürdüğün siyaset burundan tatip bağ. Bir kısım adamların koluyla yani Uyghur halkını tutup durdu. Benim de şu Uygurların ahvalı intayın iğir olup ketkenде 97 yılı ilida Uygurlar tinçlik bilen namayışga çıktı. Yani şu vaqtda Uygurlarını asker gökep ekilip rahimsiz aşk özü kinolarda işlengende, körüngende korkunçluk bastırdı. Bastırgan vaqtida namoyishga chiqqanlar, ko'chada ketib qolganlar, ko'chada duka ichib o'tganlar, ash eshikning oldiga qarab turganlar, shu yer atrofdagi uydagilarni kirib, askarlar shundoq vahshiy bastırdı. Bastırib bo'lgandan keyin bu xalqni gunohsiz bastırganlarni jazolamay, ash xalq yana bir necha kun tinchigandan keyin gunohsiz Uyg'ur xalqini tutqun qilishni necha minglab Uyg'ur xalqini tutqun qildi. Anılarını, bir neçe anılarının, bir neçe ballarının, bir ailenin anılarını açıp otağızıp koyup, bir aileden, 2'den, 3'ten ballara ölüm cezası hüküm kıldı. Bunun ışında ahval eğir boğalık için ben bu meseleni Beyjin'de bizimle memleketlik yığın, rındarın yığını, siyasi kengaşın yığında halkının ahvalını yetkizdiği oranında ben Beyjin'de oturup koydum. Bizdeki Uyghur əməldarlarının içinde bulanı şu hukukumuzdan çıkıp gitmizden korkap tanımıdan Xitay hükümetinin teşviqatıga bulancılarını öldürdük dep teşviq qilishqa bular bulancı emas, bularning şuna günahsız öldürgenlerini sotqa tartish kerak, Xitay hükümeti javobgarligini so'rashdi qilsin dedim. Shundan tartib Xitay hükümeti menga chekit qo'ydi, mening bütün vazifamni berdi. Shundan keyin men gumonliq bir odamga o'zgardim. Shu vaqtda mening eng boy bo'lgan ham eng nufuzimning ko'tarilgan vaqti. Bu meseleni to'g'ri hal qilishni to'g'riliq men o'zim maydonimda turdim. Andikin Amerika Kongresining tekshirish o'makkapti deb anglab, shu gunohsiz o'ldirilganlarning ismi ham gazetdagi voqealarni buningga elib berib inkos qilaman degan naq maydonda qo'l berildi. Shuning bilan 6 yil yotdim. Amerika hukumati, bütün kishilik huquq tashkilotlar, g'arb dunyosi, Ulug'bek bosh hukumati, Kamil Zarais xonim hammasi degandek, Kongress senatorlar degandek John Kam, şu ladını tatip aralışıp men turmuşum açıktı. Şundan şu çıkan günümden tatip hazırgacha Uyghur xalqining ki haqiqiy ahvolini dunyoga so'zlayapman. Xitoy uchunmi, Uyg'ur uchunmi bir tinchlikning bizning vatanimizga o'rnashi uchun bir xizmatimni ishlayapman. Endi şu yaxshi so'zlaganligim uchun, haqiqatni so'zlaganligim uchun bu yerga chiqib men Uyg'ur to'g'ri so'zladimda mening gunohsiz 2 farzandimni turmushga tashladim. Can you speak a little bit about the video that they made you make before you were released? Sizni qo'yib berishdan burun turgan oqshom ko'rsatgan videoni men deb bergan bo'lsangiz. Endi men turmushga yotdim, 2 yil bastiriqda yotdim, 2 yil. Undan keyin emgak qildigan yerga opadi. Bu yerda nurg'ulg'an odamni so'roq jarayonida qanday qiynalganligini ko'rdim.
vatanimdagi bo'lgan voqealarni hammasini men ko'zim bilan ko'rdim. Qanchalik ichinishlik Uyg'ur xalqiga qandaq bir ovozga Uyg'ur xalqining muhtoj ekanligini, bo'libmi menga o'xshash amaliy ishlarni ko'rgan odamning bu dunyoda bu narsani, bu haqiqatni ochiq dunyoga yetkazish kerak ekanligini o'zimni to'lib ketdim. Ham Xitoy hukumati sen davomli mishani o'ldirsan, mishani o'lasan, oyat chiqmasan deydi. Lekin tuyuqsizlar kirib sen agar bizga va'da qilsang, biz seni qo'yib o'tamiz dedi. Men agar va'da qilsang qo'yib o'tamiz, mana shunday yezib agar mushlarni yatlab so'zlaysa biz videoga olamiz. Agar videoda what I've heard from the speech is, well, you stand as a position, well, maybe strongly against the Chinese government, the Communist Party, and their rule at Xinjiang or the East Turkestan, as you speak. Well, but my question is, why and how you make this statement? And in this statement, you plead guilty and also swear with your life and your maybe religious belief to allegiance to the Chinese government and to the Communist Party. So my question is this still a position you hold right now? Thank you so much. Şunu yatlap sözleyse biz videoga alınız. Sen çıkıp eğer Uyghur toğırlık bir ağız yapsan bunu YouTube'da koyuyoruz dedi. The Chinese government said, you're going to read the 58-page things we have said, you're going to memorize, then you're going to say that on video, then we'll release you. But if you ever say anything against us, once you are in US, we'll lock up your sons and daughters, we're going to put that on YouTube. That's what they did. Turg'undan chiqqanlarning og'zidan o'g'lagan gaplar men bundaq vahshiy gaplarni degilib qo'ymagan demaydigan men hamda. Men sizlar qiz oldim. Bundaq shunda qattiq qiynashlar bor. Ham shuning uchun men ashunaq so'zladim. So'zliginim rost, so'zliginimning yolg'onligi rost. Bu yerdan chiqqandan keyin Xitoyga bergan va'damni tumadim. Men xalqim to'g'ri butun dunyoda so'zlayapman. Men u so'zlagan so'zimni shu Sharq Turkistonga va butun yer shariga tinchlik akilish uchun shu bir xalqni qiynashni, o'ldirishni bekar qilishni to'xtatish uchun men so'zlayapman. Shuning uchun men butun oilamni vayron qildim. Shuning uchun men butun iqtisodimni vayron qildim. Shuning uchun men butun narsadan bo'ynimni elib so'zlayapman. First, I totally agree with you that the Uyghur people suffers under the central Chinese government. And we appreciate the value of democracy and freedom as much as you do. But can you say something about gaining the autonomy and freedom and justice by violence, by killing thousands of people? And you know what I mean. What about the violence by the Uyghur people on the Han people? Deydi hozir Uyg'urlarni kelib Xitoy hukumatining zo'ravonligi animizga albatta biz angladik, anima deydi demokratiya u bu deydi. Sizlar avtonomiya u bu talab qilasizlar, lekin sizlar begunoh odamni o'ldirish orqali qanday buni ololaysizlar? Bu demakchi Uyg'urlar Xitoyni o'ldiryapti demakchi-da. Bu gapga javob bergim yo'q dedi. Ha, javob beraman. Nega javob? 7-chi Xitoylar o'ldirmaydi, Uyg'urni o'ldiryapti. Hukumatning yog'anda. Hükümetin yağan teşvikatına sen mi işlensen ben nimde cevap vermeden gelirim. It is no, because your source of information all came from your government. It's all lies since 1949 until today. It's the same with the Uyghurs. Yeah, yeah. There were only 300 people Doğru, killed, doğru. but actually there were thousands. Doğru. Seninki Why doğru. the Chinese government is Biz vatanimizde gap kılanmadık, gap kısak atıdı turbuğa taşlaydı dedi. Now, in our homeland, basically, we cannot say anything about what happened, how many people killed. It's the Chinese government statistics that put around 300. Actually, you said more people killed. We also believe more people killed. But the Chinese government only said that Han Chinese were killed. And most of the killed were Uyghurs, according to local sources. But that cannot be verified because the Chinese government never allowed independent investigation of what happened by the UN or any other governments. Shuning uchun bolalarım mashtaq bo'lib ketdi, iqtisodim mashtaq bo'lib ketdi. Buning hammasini men bilaman deydi. Hozir men tatqan, shundaq men yolg'on qilgan gaplarda minglagan turmida yosh Uyg'ur bolalar yetyapti, gunohsiz bolalar. Hammasining ixrosi o'zi ixro qilgan, o'zi bulamchilik qilgan, o'zi qotillik qilgan, o'zi terroristlik qilgan deb hammasining og'zidagisi shu xuddi menga o'xshash yolg'on ixro. Powerful stuff. Are we out of time? I think so, yeah. Okay. I
I think we're out of time, and there's not enough to be said on this, but Ben thank ahırda you bir so gibi much. de vereyim. Bütün dünyadaki Xitay okuyucular hem Xitay demokratlarınınki Uyghur halkının düşünüşünü ve özünün hükümetiga bunday qilishni to'xtatish haqida biz bilan birlikda safarbarlik kelishni umid qilaman. Thank you so much. Produced by Duke University, online at duke.edu.